uchrashuv reportaji boshlanmoqda. Qozonadigan bo'lsa, Andijon Nasaf uchrashuvida hisob qanday bo'lishidan qat'iy nazar Dinamo keyingi bosqich yo'llanmasini naqdladi va Andijon hamda Nasaf shu bosh hakami G'ayrat Jo'rayev bilan qur'a tashlash marosimida ishtirok etmoqda. Esingizda bor, bu ikki klub 30 mart sanasida mana shu stadionda Superliga doirasida to'qnash kelishgan va 1-1 hisobdagi durangga imzo chekgan desak bo'ladi. Bu faqat shunchaki guruhdan chiqish uchun o'yin bo'lmaydi. Bu ikki jamoa guruhdan qaysi biridir chiqsa chempionlik uchun ham da'vo. Bu Nasafning dastlabki 11 Bozorov oldinga o'tyapti. Nasafda birinchi hujum jiddiy tus olishi mumkin. Uzatma Bubaniyadan ketyapti va burchakdan to'p o'yinga kiritiladi. Burchak biz ko'ramiz, hozir jarima maydonchasiga kirib boryapti Andijon futbolchisi. Qanday qilib bu yerda gol ko'rishimiz mumkin? Bektemir Abdumannonovning o'zi boshlagan edi. O'ng qanotdan jamoadoshi Farhod Sohibjonovni oldinga boshlagan, keyin esa zarba berishdi o'zi. Biroz qiynalgan edi. Ibrohim Ismoilov Vardagi asosiy hakam, Avar Baxtiyor Xo'ja Shavkatov. Nazoratchi Baxtiyor Namozov. O'zbekiston professional futbol ligasi moslashish, bir-biriga moslashish ishlari olib borilyapti. Andijon oldinga o'tishi mumkin. Arve Ladze hech narsa bo'lmadi demoqda hakam. Sharof Muhiddinov esa oldinga yurib bilan o'yinni davom ettirishga ruxsat bergandi. Ha, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Arve Ladze to'pni tepaman dedi. Bozorov ham to'pga harakat qildi. Menimcha shu tomondan kelib chiqib chiqardi. Xuddi biz aytgan ish bo'lardi. Mazgavoy qaytardi. Dinamoga qarshi o'yinda juda yaxshi o'ynadi guruh bosqichida, lekin 3-chi hisobdagi durangga imzo chekdi. Mana o'sha Kenjaboyevning vaziyati haqida hozir. Yaqin orada qaytib qolsa kerak. Sherzod Nasrullayev ortdan o'ynadi. Sariq bor bu qo'pollik uchun. Mana o'sha sariq chiqyapti. Nasrullayev pozitsiyani boy bergan edi. Buning natijasida raqib to'pni olib ketdi. Bu esa Sherzodning qo'pollik ishlatishiga bois bo'ldi. Tashlanib bo'lgan edi Nasrullayev. Mana ko'rishingiz mumkin, tegdi, kontakt bor. Ba'zi mana shunday tashlanishlar bo'ladi, egasi to'p uchun kurashda tavakkal bo'ladi. Ulgursib qo'ydi, zarba ko'ramizmi? Pas amalga oshiryapti. Abdumannonov zarba yo'lladi, uzoqlashmadi. Muhammadiyev blokladi. Oyog'iga zarba ham qabul. Haybullayevdan kurashda zo'r yutib chiqdi. Zgurskiy keyin esa pasni ham yomon amalga oshirmagan edi. Eng to'g'ri variant nazarimda. Ammo Muhammadiyev himoyadan Nasrullayev tegib ketgan, lekin juda jiddiylik ko'rmadi. Bu esa boyagi epizod. Marushichning zarbasi Bubaniyadan qaytdi. Keyingi zarbani esa o'tyapti Abdumannonov Zgurskiy tomonga pas. Lukadan zarba Safoyev birinchi urinishda qo'ldan chiqarib, keyingisini egallab oldi. Chapda bo'shliq bor. Aynan o'sha tomonga yetkazib beryapti. Andijonda imkoniyat, zarba berildi. Sal qoldi. Zafar Safoyev uchun ham o'ynashiga ruxsat berdi. O'yinni davom ettirdi bosh hakam. Chunki vaziyat keskinroq edi mana shu yerda. Andijon futbolchilari ham e'tiroz bildirmadi bu yerda. Shuning uchun ham mana ko'ramiz. Gubany. Ha, darvoza. Yana bir takroriy lavha bo'lsa. Ichkariga Bubaniya tomonga Vladimir pas bermoqchi edi bosh bilan. Zgurskiy to'pni oldi, pas berdi. Abdumannonov zarba yo'llayapti, Safoyev qaytardi. Unga pas chapdan Kenjaboyev boryapti. Unga uzatma Islom Kenjaboyev to'xtatdi va to'pni uzoqlashtirdi. Mana boyagi epizod. Boshlanishi mana shu yer edi. Keyin hozir esa Abdumannonov ichkariga uzatma, zarba berildimi? Himoyachilar qaytaryapti. Mana bu yerdachi yana zarba, Safoyev qaytardi. Keyin esa himoya kirib borishi qaytarildi. Keyin shu yerda G'aybullayev yerga yotgan vaziyatda qo'lga tekkan deyishmoqchimi? Balki mana bu rakursdan ko'rinar. Ha, G'aybullayev qo'l bilan o'ynagan bo'lishi mumkin, lekin aniq emas hali. Hola davom etadi. Bu yerda esa Sohibjonov ichkariga kirib boryapti. Zarba yo'llandi, balanddan ketdi. Biz bir boshdan kuzatamiz. Qanday kirib keldi jarima maydonchasiga? Chalg'itdi u G'aybullayevni ham. To'p uchun kurash.
Chogadze yiqitilgan vaziyat. Topni Murodbek Rahmatov faul ishlatdi. Biroz oldin yiqilgan edi, keyin esa raqibga tegdi. Qizil beryapti bosh hakam. Mana shu yaqinlashtirilgan kadrni ko'ramiz. Ha, qizil do'stlar. Himoyasiz qismga Murodbek Rahmatov ham darhol tan oldi, qo'lini ko'tardi. Himoyasiz qismga butsaning tishi bilan zarba edi nazarimda. Va joyib pas bo'lyapti Somiyev tomonga. Shahrom ichkariga kirib bormoqda, o'tkirroq burchak. Zarba tayyorlamoqchimi? Mana zarba, Safoyev. Zafar Safo, e'tibor bering. Dumannonov top oldida havodan yetkazyapti. Bosh bilan zarba, Safoyev yana qaytardi. Andijonda hujum davom etadi. Ikkinchi qavatdan yana zarba. Yo'q, zarba emas. Bu safar G'aybullayev qaytargan ekan. Jonli ferdi boshqacha ko'rindi. Topning borishi Bekmurodov. Andijon hujumni davom ettiradi. Bektemir Abdumannonov, Bubanyaning zarba. Hujum davom etadi Andijonda. Havodan uzatma, bosh bilan zarba, Safoyev qaytardi. Yana imkoniyat, gol! Andijon so'nggi soniyalarda gol urmoqda. Yetkazib beriladi to'p. Bubanya zarba beradi, Safoyev qaytardi. Ikkinchi urinishda hech kim xalaqit qila olmadi. Bektemir Abdumannonov g'alaba to'pini kiritmoqda. 7 daqiqa qo'shilgan edi, lekin o'sha qo'shib berilgan daqiqa ichida to'xtalish bo'lgani uchun hakam yana kompensatsiya qildi.